Assalomu alaykum. O'zbekiston tarixi telekanalida mavzu turkumidan beri borayotgan ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Qadrli teletomoshabinlar, ma'lumki tarixni chuqur idrok etishda bunda yashab ijod etgan buyuk allomalarimiz, ulug' ajdodlarimiz hayot faoliyatini o'rganish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu ma'noda bugun biz shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur va Boburiylar hayot faoliyati uning o'ziga xos jihatlari haqida suhbatlashamiz. Ayni maqsadda studiyamizga adabiyotshunos olim Otabek Jo'raboyevni taklif etganmiz. Avvalambor studiyamizga xush ko'rdik. Xush vaqt bo'ling. Bugungi suhbatimiz bevosita Bobur Mirzo va Boburiylar xususida bo'lar ekan. Dastlab sizni bir jihatdan fikringizni bilmoqchi edik. Umuman Zahiriddin Muhammad Bobur ijodining qaysi jihatlari ko'proq sizni hayratlantiradi? Zahiriddin Muhammad Bobur hayoti, faoliyati, shaxsiyati bilan uzoq yillardan beri juda ko'plab tadqiqotchilarning diqqat markazida bo'lib keladi. Birinchi galda dunyo tarixida o'ziga xos o'rni bo'lganligi uchun. Ikkinchidan betakror ajoyib bir insoniy xislatlarga ega va nihoyat ijodkor sifatida nihoyatda hassos va keng qamrovli adib bo'lganligi. Shaxsan o'zim Bobur Mirzo hayoti faoliyatini chuqurroq, ya'ni professional tarzda o'rganib borganim sari bu insonni tarixiy shaxs sifatidagi siymosi bir adabiyot olamidagi juda ham katta bir o'ziga xos mavqiga ega bo'lgan betakror bir ijodkor sifatidagi qiyofasi va shu bilan birga aksar ijodkorlarda uchrashi qiyin bo'lgan holat u ham bo'lsa ijodkordagi so'z va amalning birligi. Men Boburda ijodiyotda aynan mana shu jihatlarni ko'raman. Ya'ni Bobur nimaniki o'ylagan, nimaniki amalga oshirishni ko'ngliga tukkan bo'lsa va haq rost deb bilgan bo'lsa, shuni amalga oshirishga harakat qilgan. Ya'ni so'zi va amali bir insonlardan biri. Va eng yana bir odamni o'ziga jozib qiladigan, tortadigan ajoyib bir xususiyatlardan biri Bobur o'zini fe'l-atvoridagi ham, hayotidagi ham amallardagi ham yutuq-yutqizliklarini, kamchiliklarini baralla ayta oladi. Bu ularni o'qiganingizda Bobur Mirzoniga nisbatan antipatiya emas, aksincha simpatiya hosil qiladi. Ya'ni mana shunaqangi bir betakror, bir jozibador ijodiy uslubga ega. Aniqroq aytganda, faqat maqtovdan iborat emas, o'zi haqidagi fikrlardan. Albatta. O'ziga haligi masalan Sharq adabiyotida kasr nafs degan narsa bor. Ya'ni muallif o'zini nafsiga uradi. Ya'ni o'zining nafsini yerga uradi, kamchilik aytadi. Lekin shu bilan birga faxriya degan narsa ham bor. O'zini ijodkor sifatida juda ham katta bir adib, mavqei yuksak, baland adib sifatida maqtash xususiyatlari ham Sharq adabiyotida juda kuchli. Bobur mana shuni juda ham bir normal holatda oltin o'rtalig'ini topa olgan. Juda kam o'rinda o'zini maqtaydi va juda ko'p o'rinda o'zini malomat qiladi. Hatto she'rlarida ham. Shuning uchun Bobur Mirzoning she'riyati ham, ijodiyoti ham, hattoki hayotiy faoliyati ham tarix yaratgan juda ham katta bir imperiyaga asos bo'lgan tarixiy yurishlari ham ko'p tarixchilarning tom ma'nodagi haqli e'tirofiga sazovor bo'lgan. E'tirozga emas. Shu tomonga e'tibor qilishimiz kerak. Mana shu tomonlar ham hanuz odamni o'ziga tortib keladi. Endi biz haqli ravishda ulug' ajdodimiz bilan faxrlanamiz. Mana shu tuyg'u bilan biz ijodini o'rganamiz, hayotini o'rganamiz. Lekin xorijlik mutaxassislarni nima jalb qiladi o'rganishga? Haqiqatdan ham qiziq savol. Masalan, shunday ijodkorlar bo'ladi, bir davrda bir ko'tarilib, uni ijodiga qiziqish bo'ladi, shu bilan biroz sunadi, ha, falon kishi o'rgangan degan mazmunda. Yoki masalan, bitta tarjima bo'lgandan keyin dunyo bo'ylab shu tarjima tarqaydi. Zahiriddin Muhammad Bobur ijodiy faoliyatida bu paradoks jihatni ko'ramiz. Ya'ni vaqt o'tgan sari uni ijodiga qiziqish, tarjimalarning borgan sari ko'payib borganligi ko'z oldimizda namoyon. Avvalambor Boburni tarixiy shaxs sifatidagi katta mavqe sohibligi. Ikkinchidan Bobur yashagan, ayniqsa u siyosiy faoliyatini, tarixiy missiyasini ado etgan 16 asrning dastlabki choragi juda ham qizg'in muhorabalarga
o'zaro ichki ziddiyatlarga, musobaqalarga, tarixiy jihatdan mamlakat dinastiyalarini almashtirishda o'ziga to'g'ri kelgan. Va yana bitta muhim tomoni, ayni mana shu palla tarixdan ma'lumki, Turkiy dinastiyalarining dunyo hukmronligi payti edi. Va Boburga asosiy raqobatdosh bo'lgan hamma hukmdorlar deyarli Turkiy sulola vakillari. Qizig'i, bularning ichida o'zini borlig'ini asrab qolish va Sohib Qiron Amir Temurning an'analarini ma'lum bir tarzda davom ettirgan holda o'zining imperiyasini qura olgan shaxs, ya'ni 100 yildan oshiq mobaynida Temuriy zodalar garchi ichki ziddiyatlarga borgan bo'lsa ham mamlakatni saqlab qolishdi. Lekin faqatgina Boburning va Boburning avlodigina bu dinastiyani davomiyligini surdira oldi. Mana shu ham Boburni shaxsiyatdagi va qat'iyatdagi juda ham katta bir muhim asosiy faktorini ko'rsatadi. Ayniqsa o'sha Hindistonda bir katta davlatni barpo etishi jahon tarixidagi ulkan voqea, shunday emasmi? Keyin bu yerda yana bitta muhim tomoni bor. Tarixiy nuqtai nazardan qaraladigan bo'lsa, aynan Boburiylar saltanatini davom etib kelishi dunyodagi keyinchalik, ayniqsa 19-asrda yuzaga kelgan juda ko'plab o'zgarishlarning arapasida edi. Ya'ni Boburiylar mana shu missiyada, mana shu faoliyatda juda katta muhim rol o'ynashdi. Ta'sir ko'rsatgan, ham, keyin bular ma'lum ma'noda erkinlikni yo'qotish bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni Ost India kompaniyasi Angliyaning hukmronligi Hindistonga o'tib ketishi, Hindistonni to'la ravishda Inglizlar tomonidan zabt etilishi aynan mana shu Boburiylar sulolasi bilan bog'liq. Va Boburiylar sulolasida ko'tarilishi va tushishi ma'lum ma'noda bu imperiyani ichki va tashqi ziddiyatlar bilan bog'liq albatta. Lekin muhimi mana shu tarixiy jarayonlarda Boburiylarning juda ham faol ekanligi. Chunki Hindistondagi bir mamlakatni boshqarish juda ham qiyin, bilasiz. Bobur Mirzoni o'zi ham Bobur nomi ayniqsa Hindiston bilan bog'liq sahifalarda bunga doir bir nechta o'zining qaydlarini zikr etib ketgan va Hindistondagi juda ko'plab siyosiy jarayonlardan tashqari uyda xalqlarning ko'pligi, turli xil sulola vakillarining, qabila vakillarining ko'pligi, o'zaro juda nifoqning ko'pligi va yana bitta juda ham katta e'tiborga olish kerak bo'lgan faktor bu dinlar ko'pligi. Va bu yerda musulmon dini boshqa dinlar bilan raqobatdosh bo'lgan holda u musulmon hukmdorlarining adolatli boshqarib kelishi. Demak, bu yerda davlat boshqaruvidagi bag'ri kenglikni ham ko'rishimiz mumkin-da Bobur Mirzoda, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, mana shu jihatga urg'u beryapsiz. Haqiqatdan ham Bobur va Boburiylar mana shu nafaqat mamlakatda adolat o'rnatish, adolatni diniy bag'ri kenglik asosida qilish. Boburning o'zi mana shu prinsiplarni oldinga qo'ygan. Chunki Bobur o'zi shu mamlakatni fath etganda birinchi o'rindayoq mana shu masalani ko'ndalang qo'ygan edi. Hattoki Boburning o'ta bag'ri kengligida, hatto Hind ibodatxonalarini taratmaslikka maxsus buyruq berganligidan, bu buyrug'idan chetlashgan holda bir ibodatxonani taratgan o'zini begini juda qattiq jazolaganligi va uni askarlarini ham juda qat'iy jazoga mustahiq qilganligi aksar qo'l ostidagilarda hattoki e'tirozlar paydo qilgan. Hatto ayrim Bobur bilan birga kelgan odamlar Hindistonda uzoq yashalmasdan Kobulga qaytib ketgan holatlar ham bo'lgan. Lekin Bobur babi o'zining qat'iyatida va ayniqsa bu yerga halol, bu yerda mamlakat qurishga azm qilgan bir fotiq sifatida, barpo qiluvchi, bunyodkor sifatida kelganligini ochiq-oshkor namoyon qilgan. Otabek aka, uzr, gapingizni oldim, bilasizki, Sohibqiron Amir Temur davlat qurish jarayonida, ulkan davlat qurish jarayonida bir adolatli bir siyosat yuritgan va bu yerda jahondan, butun dunyodan eng o'z ishini ustalari yig'ilgan deb aytiladi-da. Xuddi shu jihatni biz Bobur hayotida ham ko'ramiz-da, to'g'rimi? Ana shu Hindistonga boshqa bir mintaqalardan o'sha o'z ishini ustalari kelganligi haqida ma'lumotlar keladi-da, to'g'rimi? Bir o'xshash jihatlar ko'p deyman-da. Bor, Bobur, chunki Bobur Mirzo o'zini shu vaqoya, ya'ni Boburnoma asarida bir 30dan oshiq o'rinda Sohibqiron Amir Temurga nomini zikr qiladi, Temurbek deb nima qiladi bobosini to'liq ismi bilan va u kishini xatti-harakatlarini va tom ma'noda
Hindistonga o'zini varisi legitimativ jihatdan kelish huquqi, bu yerni zabt etish, fath etish huquqi borligini asoslaydi. Boshqa Hindistonni fath etgan fotihlardan uni farqli tomonlarini ko'rsatib beradi. Bu asarda ochiq-oshkora e'tirof etilgan va bunga doir juda ko'plab tarixchi olimlarning bemalol obyektiv fikrlari bor va Boburni ular ko'p jihatdan haqiqatan ham haq ekanligini, ro'y-ros aytganligini ta'kidlashadi. Zaten muallifni o'zi, ya'ni Zahiriddin Muhammad Boburni o'zi Boburnomada nimaga zikr etgan bo'lsa, ori-ros haqiqatni zikr etdim dedi. Chunki Bobur mumkin qadar har bitta masalaga obyektiv yondashishga, o'zini faqatgina tor manfaatidan, hukmdorlik nuqtai nazaridan kelib chiqmaslikka harakat qiladi. Chunki Boburda juda ham katta ijodkorlik qalbi bor edi. Siz aytayotgan Hindistonga kelish, bu yerda bunyodkorlik faoliyatini davom ettirish uchun haqiqatdan ham Bobur va Boburda atrofiga juda ko'plab o'sha paytdagi mashhur ulamolar, ijodkorlar, san'at ahli kelishgan. Lekin afsuski, Bobur Mirzo Hindistondagi faoliyati ko'p bo'lmagan, 5 yil atrofida xolos. Shuning uchun bu keyingi faoliyat asosan uning farzandi Humoyun Mirzo, keyinchalik Akbar shoh va Jahongir davrlarida juda muntazam ravishda davom etgan. Umuman Boburiylar hukmronligini barpo etishda ishtirok katta bo'lgan. Yana bitta muhim tomoni bor, Bobur Hindistonni fath etganiga qadar 20 yil oshiqroq bu Kobulda ham hukmdorlik qilgan. U Kobulda muntazam ravishda Hindistonga borish, u yerni fath etish uchun juda jiddiy tayyorgarlik ko'rgan va mana shu tayyorgarlik asnosida davlat boshqaruvi, ayniqsa davlatni nihoyatda omilkorlik bilan, siyosat bilan va bilimdonlik bilan boshqarish san'atini juda puxta o'zlashtirgan. Va Boburni albatta harbiy sarkardalik salohiyati juda yuqori va shu bilan birga Bobur juda katta diplomat, katta siyosatchi ham bo'lgan. Shuning uchun Kobul deb mamlakatda bu Hindistonga borish uchun bir kichik Hindistonni o'ziga xos ravishda bir sxemasini, loyihalarini mujassam qilishga harakat qilgan. Va allaqachon Kobulda yo'q, buni atrofiga juda ko'plab o'sha Timuriylar mamlakatidagi vakillar buni atrofiga yig'ilishib, madaniy aurani, katta bir o'ziga xos ichki bir salohiyatni tashkil qiladigan jamoani paydo qilgan edi. Ular kelgunga qadar Hindistonda kutubxona bo'lmagan ekanda. Hindistonda kutubxona bo'lmagan deyish u qadar to'g'ri emas, doktor Abdurjon, sababi Hindiston 5 million tarixga ega, o'ziga xos madaniyati, tarixi, fani, rivojlanish bosqichlariga ega. Va Boburgacha ham bu yerda bir nechta musulmon sulolalar hukmdorlik qilgan edi. Masalan, Boburning o'zi ham Dehli sultoni Ibrohim Lodiydan mamlakatni tortib olgan. Ularda ham o'z ma'lum darajada ilm fanga e'tibor, albatta kutubxona bilan bog'liq jihatlar bor edi. Lekin Boburda bu sistematik bo'lgan. Chunki Boburni o'zi juda ham kitobga muhib bo'lgani uchun, kitobga qattiq ruju qo'ygan, muhabbatli shaxs bo'lgani uchun hatto yonida doimiy ravishda Xurjun kutubxona olib yurgan Boburni o'zini. Shu o'zi Xurjun kutubxona deydi. Shu otiniga maxsus ravishda teridan alohida qunjlik ikkita katta bir nimaga, kajavaga ega bo'ladigan kichikroq kutubxona chaqigizgan ekan, o'ziga ma'qul kelgan kitoblarni shunga solib yurar ekan doimiy ravishda. Shunday kitoblardan bir nechtasi haqida o'sha asarida o'zi zikr etgan. Va Boburda yana bitta qiziq fe'l bo'lgan, qayergaki borsa birinchi galda o'sha fath etgan shaharda saroydagi xazinada va xazinadagi eng muhim o'rinda ega bo'lgan kutubxonani kirib ko'radi o'zi. Va bir o'rinda hatto kitoblar, palon-palon kitoblar chiqdi. Shu kitoblarda masalan o'zi ma'qul ko'rgan odamlar, ayniqsa o'g'li Humoyun va Komron Mirzoga taqdim qilib jo'natganlarini yozadi. Yoki masalan Humoyunga yozgan bir maktubida, agar eslasangiz, Boburnomaning oxirroq sahifalarida Humoyunni bir shaharni fath etganda otasini, ya'ni Bobur Mirzodan ruxsat olmasdan turib xazinaga kirib borganligidan qattiq ranjiydi. Ya'ni Boburni bu hamma mamlakatda o'sha paytda o'ziga xoslanishda bir yozilmagan qoida bor ekan. Katta sarkarda, ya'ni eng katta hukmdor o'sha
mamlakat fath etilgandagi xazinaga kirib borishi kerak ekan. Shu ananani Humoyun Mirzo buzib qo'yadi va bundan o'ranjiydi. Shuni esingda yo'qmidi san deydi. Va mana shu yerda qanday kitoblar borligi u qiziqadi. O'zim ham bir nechta kitoblar fath etgan joyimdan oldim va uni Humoyunga va Kamronga jo'natdim dedi. Ya'ni Boburni o'zi yo'q o'sha kutubxonalarni saralashga, yig'ishga harakat qilgan. Bu jihat birinchi o'rinda uni Temuriy ekanligi va o'sha Hirotda 20 kun yashaganda Alisher Navoiyning kutubxonasidan juda bahramand bo'lganligi, hattoki Navoiyning she'rlaridan o'ziga terma divan ham tuzdirib olgan, o'sha Xurjun kutubxonasi shuni olib yurgan. Ikkinchi muhim tomoni Boburda muntazam ravishda o'zini ilmini mukammallashtirib borish ehtiyoji bo'lgan. Chunki Bobur bilasiz ijodiy quvvati nihoyatda kuchlik va turli xil fanni sohalarga o'ta qiziquvchan inson bo'lgan. Mana bir qarang, bir qarasangiz she'riyat, adabiyotshunoslik ilmi bilan qiziqadi. Bir qarasangiz musulmonchilik huquqiga oid bo'lgan asar yaratadi. Bir qarasangiz tarixiy asarga o'rnab ketadi. Yana bir qaraganingizda Boburda asarlarida shu tabiat hodisalardan tortib falakiyotda o'ziga xos bo'lgan harakatlargacha bo'lgan ayrim elementlarni zikr qiladi. Hattoki bir nechta o'rinlarda kuy bastalaganligini ham u o'zi qayd etib ketgan. Demak, Boburda bu haqda ham ma'lumotlar keladi. Bor, albatta. O'zim musiqashunos. Musiqashunos, musiqa bilan qiziqadi. Boburning musiqaga oid risola yozganligi haqida ham ma'lumot bor. Afsuski, bu risola hozircha topilgan yo'q, lekin bunga Boburning yaxshi musiqashunos ekanligi va hozirgi til bilan aytganda bir katta bir salohiyatli kompozitor ekanligini yozadi. Chunki Boburnomani bir o'rnida bir Muhammasga yana bir naqsh bog'lashga azm qildim. Ancha payt pul tashab qo'ydim deydi. Ya'ni Bobur bu bilan shug'ullangan maxsus ravishda va musiqa nihoyatda juda zakiy his qilgan. Va bu jihat uni she'rlarida ham ko'rinadi. Chunki she'rlari ma'lum bitta musiqiy ritmga asoslangan va juda ohangdor. Shuning uchun kuyga oson tushadi va insonni qalbiga tez yetib boradi. Demak, Bobur aytmoqchi bo'lganimiz o'sha kutubxonasida mana shu bilimlarni aks ettiradigan eng muhim manbalarni olib yurgan va ulardan doimiy ravishda bahramand bo'lgan. Eng e'tiborlisi, eng hayratlanarlisi qaraki, Zahiriddin Muhammad Bobur uncha uzoq umr ko'rmagan. Shunday. Lekin shunday bo'lsa ham juda ko'plab ishlarga ulgurgan. Ulgurishga harakat qilgan. Buni qanday uddasidan chiqqan ekan degan bir hozirgi zamon insonni bir hazm qilishi, tasavvur qilish qiyinroq tuyuladi-da, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Bir ulgu oladigan jihatlar ko'p-da. Haqiqatan ham. Endi agar biz hozirgi ayniqsa yosh tilda boshamillarimizga tushunarliroq qilib aytadigan bo'lsak, Bobur vaqtini bekor xarjlamagan. Ya'ni deyarlik bir e'tibor qilsak, bir oddiy siz bilan bizga o'xshagan insonda yashaganlik ko'rinadi. Hattoki o'zini qanday qilib bir maishat qilganlari, qanday bazmlar o'tkazganlari, kimlar bilan suhbat qilgani, she'r bazmida kimlar qatnashganini ham yozgan o'rinlar bor. Lekin ba'zi o'rinlar bo'ladiki, Bobur Mirzo o'zini vaqtini nihoyatda qadrlagan holda bir asarni yaratishga juda uzoq vaqt sarflaganini yozadi. Masalan, bir o'rinda Validiya risolasini tarjima qilishga bir oydan sal oshiqroq vaqt ketganini yozadi. Sababi kasal bo'lib qolgan edi. Bobur juda og'ir kasal bo'ladi va shunda bir xayoliga keladiki, qadimda shu Busiri degan mashhur shoir juda og'ir kasal bo'lib qolganda shu qasidayi birdan yozgan ekan. Bu qasida, ya'ni payg'ambar alayhissalomga bag'ishlangan bir asar. Keyin go'yoki uni tushida kelib, sen menga shunday asar bag'ishlading deb Rasul sollallohu alayhi vasallam unga bir burda, ya'ni o'zlarini jub bilan kiygizib ketgan ekan, keyin ertasi kuni sog'ayib ketgan degan rivoyat juda ham mashhur. Bu sharq, ayniqsa musulmon adabiyotida shu qasida juda sevib mutolaa qilinadi. Bobur ham shunga mutobaqan shu kasaldan tusalmayapman bir oydan beri dedi-da, Hoji Baydulloh Ahronning Validiya risolasini, ya'ni otaga bag'ishlangan risolasini, bu tasavvuf ilmi, tavhid ilmi bilan bog'liq bo'lgan juda nihoyatda muhim risola, nasriy yo'lda fors tilida yozilgan, shu asarni nazm yo'li bilan o'zbekchaga o'giradi. Ya'ni shuni o'girishga men jazm qildim deydi. Shoyatki shundan shifo topsam deydi. Va o'zi yozadiki, shu asarni oxiriga yetkazib borgan sonra haqiqatan ham jismimdan shu kasallik oriz bo'ldi, ketdi deydi. Bu asli qaysi nima mazmunda bo'lgan asar? Bu Validiya risolasi tasavvufiy mazmunda, ya'ni tasavvufga kirgan solik, tasavvuf yo'lchisi, umuman inson
şu yaratganini, koinotni qanday anglash kerak? Bu hayotda qaysi haq, qaysi nohaq? Ya'ni validiya, ya'ni otaning farzandga nasihati degan asar. Shuning uchun bu asar Hoji Abdul Ahror tomonidan bitilgandan keyin juda mashhur bo'lgan va Zahiriddin Muhammad Bobur ham uni sevib tarjima qilgan. Lekin tarjima ancha erkin. Bir qarasangiz, Boburning hattoki mualliflik asariga ham o'xshaydi. Chunki asliyatida, ya'ni Hoji Abdullohning nasriy asarida yo'q joylarni ham Boburning she'riy validiyasida biz ko'ramiz. Va muhim tomoni nihoyatda murakkab bo'lgan tavhidga oid manzumani, ya'ni bu masalalarni Bobur juda ham oson turkiy yo'l bilan anglatishga harakat qilgan. Ya'ni bu taqlidni ijod qilish haqiqatan ham qiyin edi. Endi agar odamning o'zida fikri ongida yoki tajribasida va bilim zapasi juda chuqur bo'lmasa, bunday asarga qo'l urishi juda qiyin. Shuning uchun Bobur bir oyda tajriba qildim va sog'ayib ketdim dedi. Mana shu asarni keyinchalik tugatgandan keyin o'g'li Humoyun Mirzoga jo'natgan. O'qib ko'rgan degan mazmunda. Va hanuzgacha bu Valide risolasining tarjimasi nomi bilan mashhur. Aytmoqchi bo'lganimiz, Zahiriddin Muhammad Bobur faoliyati juda keng qirra bo'lgani uchun mana shuna masalalar qiziqgan. Hatto Bobur bilasiz, juda ko'p jang jadallarda bo'lgan, Boburning hayotiga ko'p suiqaslar qilgan. O'sha tarixiy ma'lumotlarga ko'ra Bobur 22 ta qattiq jarohat olgan janglardan 22 ta. Tanasida buni asorati qolgan va 9 marta zaharlangan. Bu o'sha Dehli sultoni Ibrohim Ruddinning onasi Buva xonim tomonidan zaharlanishi ulardan biri xalos. Va mana shu jihatlar siz aytganingizdek 47 yoshida hayotini yakunlashiga sabab bo'lgan. Ya'ni mana shu kasalliklar hammasi Boburning oxiri jismini zaiflashtirgan. Bekorga Bobur zafaronlikdan, ya'ni rang sarg'ayish haqida ko'p yozmaydi. Bir o'rinda o'sha yuqorida aytganimizdek Valide risolasining voqeasi bilan bog'liq bo'lganda o'sha undan ham tanasida istima ketmaydi. Va mana shu jihat keyinchalik tasadduq voqeasini eslab ko'ring, o'g'li Humoyinga o'zini jonini bag'ishlashdi. Humoyin Mirzo ham u Sambalga ketganda, ya'ni Sambal viloyatini unga beradi, ketganda uni havosi yoqmaydi, Humoyin Mirzo yotib kasal bo'lib qoladi. Qattiq og'rib qoladi. Og'rib bo'lganda istima hech ketmaydi. Bobur Mirzo shundan qo'rqib ketadi. Nahotki mendagi istima bilan bog'liq kasallik o'g'limda ham bor ekan, bu poldimikin deb u yuragi xab qilib ketib, otalik mehri jo'sh urib, tasadduq voqeasi sodir bo'ladi. Chunki Bobur hayotida juda ko'p yo'qotishlar bo'lgani uchun farzandlari unga juda ham qadrli edi va o'zini hayotidagi bu qiyinchilik, shu bemorlik va boshqa murakkabliklarni o'zini jigar go'shlarida ko'rishni istamaydi. Va qiziq tomoni Bobur hattoki mana shu ko'p kasalliklar ko'rgani uchun, jarohatlar ko'p olgani uchun hatto tabibchilik bilan ham shug'ullangan. Hatto bir vaqtda eshitmagan ekanman. Bir o'rinda murch dorisi haqida yozadi, ya'ni murchdan tayyorlanadigan dori haqida yozadi. Buni qanday tayyorlanishi, u qaysi kasallikka shifo bo'lish haqida ham qayd qiladi. Demak, Boburning qiziqmagan sohasi yo'qda. Shu o'zi hayotiy nuqtai nazardan nimagaki ehtiyoj paydo bo'ladigan bo'lsa, albatta shuni tubiga yetib, qiziqib o'rganadi. Ensiklopedik olim desak ham xato bo'lmaydi, bolaga bo'lmaydi. To'g'rimi? Mana siz aytayotgan fikrlardan biz Bobur Mirzoni qanchalik ota sifatidagi o'rnini chuqur his qilyapmizda. Demak, farzandlar tarbiyasiga befarq qaramagan va unga ularga yozgan maktublari ham alohida o'rganiladi, to'g'ri emas? Shunday, shunday. Ularni ham bugungi kunda ahamiyati katta. Albatta, to'g'ri ta'kidladingiz, haqiqatan ham Zahiriddin Muhammad Boburni biz o'sha ajoyib fazilatlardan biri yuqorida nima sizga ma'qul kelgan deb aytdingiz-ku, o'sha nafaqat shaxs ijodkor, balki u ota sifatida ham namunali ota edi. Garchi ozgina umr ko'rgan bo'lsa ham, haqiqatan ham ota o'zini farzandiga bera olishi mumkin bo'lgan har narsani bergan, hatto jonini bag'ishlagan. Bu endi hozirgi kunimizdagi bir yorqin shu mu'tabar nurli siymoli o'zbek otalarini bir mujassam siymosi deymanda. Garchi Boburni biz keksa, oppoq soqollar biz tasavvur qila olmaymiz, lekin Boburning qalbida o'zini aytishi bo'yicha fitratida, ya'ni yaratilishida mana shu jihatlar muhim edi. Haqiqiy otalarga xos bo'lgan. Chunki u otasi Umar Shayx Mirzodan mana shunday ajoyib tarbiyani ko'rdi.
aynen mana shu otasi buvisi Eson Davlat begim, onasi Qutlug' Nigor begim bulardan mana shunday ajoyib bir yaxshi ezgu fazilatlarni yaxshi o'zlashtirgan va muhimi Boburda erta otadan yetim qolishi uni tarbiyaladi. Shubhasiz tarbiyaladi. Va bir farzandlarga mushyiq bo'ldi. Xabaringiz bor, shu dastlabki ayoli Oysha Sulton begimdan birinchi farzandi nobud bo'ladi va u hayoti ham bo'lmagan. Shuning uchun bu farzandlarga nihoyatda mushfiq bo'lgan. Ularni qattiq sevgan, yaxshi ko'rgan. Hattoki farzand o'sha paytda bilasiz, turli xil tabiat hodisalar yoki nimagadir qattiq ruju qo'yib, ishoni farzandlarga ismlar qo'yish. Masalan, Hindistonga dastlabki muvaffaqiyatlari boshlangan paytda o'sha Hindol Mirzoni ko'rgani uchun Hind ol deb ism qo'yadi. Bu juda kamdan-kam qo'yiladigan ism. Yoki bo'lmasam o'zini askariy harakatlari shu lashkar boshlik nimalarini kuchaytirayotgan paytda o'g'il ko'rganda askariy mirzo deb ism qo'yadi. Ya'ni Bobur hayotidagi nimalarni muhim jihatlarni, muhim jabhalarni farzandlarining tavalludi bilan ma'lum ma'noda bog'lashga harakat qilgan. Lekin qizlar tarbiyasiga ham alohida e'tibor qilgan. Masalan, Bobur mirzoni qizlarining ismlariga ham mana Gulbadan begim kichkina farzandini, Gulruh begim, to'tta qizi bo'lgan bo'lsa, uchtasining ismi o'sha gul bilan bog'liq. Ya'ni gulni sevuvchi, tabiatga oshifta, shoir insonni farzandlarga xuddi shunday ism bo'lishi tabiiydek. Endi Boburdagi bu jihatlarni farzandlarga maktublarda aks etishi ham bizgacha uni hozir ikkita maktubi ma'lum, bittasi shu Bobur nomani o'zini sahifalarida Humoyun Mirzoga yozgan maktubini to'la kiritadi. Shunday maktub yozdim deydi, o'sha maktubni kiritadi. Humoyun Mirzoga tanbihlari, o'g'itlari, maslahati, ota sifatida nasihatlari mujassam bo'lgan. Alohida olinmagan hech bir maktub. Nimani ichida? Yana bitta maktub bor, u Komron Mirzoga maktubi bor. Bu Bobur nomada emas. Bobur nomada emas. Bu maktubni shu 1980-yillarda marhum olim Begali Qosimov Qozon shahridagi shu o'zini arxeografik ekspeditsiya chog'ida topgan shu kishi tufayli Bobur Mirzoning o'g'li Komronga xati ma'lum bo'ldi va keyingi sahifalarda shu ustozimiz Saidbek Rustamovich Hasanov Bobur nomani oxirgi ilova tarzida maktubda qo'yishdi, natijada mukammal bo'ldi. Har ikki maktubda ham Boburning nihoyatda mushfiq, katta siyosatchi va nafaqat ota, balki ota bo'lganda ham bir hukmdor otani o'zini valiyaht farzandlariga nasihatlari ko'rinadi. Bobur bilasiz, katta o'g'li Humoyun Mirzo bilan Komron Mirzoni o'rtasida keyinchalik bir necha ziddiyatlar tarixda bo'lganligi ma'lum. Buni eng katta bosh sababi ikkalasi ikkita onadan. Lekin u otasi bir bo'lgani uchun Zahiriddin Muhammad Bobur o'sha Humoyun Mirzo yuzatgan paytda Komronning ham fazilatlarini, Komron nihoyatda marg'ub, xush yigit, agar bir narsani yaxshi tushuntirsang qabul qiladi qabilidagi Komronni fazilatlarini sanaydi. Va yana bitta muhim tomoni Komronni jo'mart, ya'ni mard ekanligiga ham alohida urg'u beradi. Ya'ni farzandlarini negativ tomonlarini emas, yorug' tomonlarini, yaxshi xislatlarini bir-biriga gapirib, o'zaro muhabbat paydo qilishga harakat qiladi. Endi afsuski, Bobur Mirzo bevaqt vafot tufayli keyinchalik orada o'zaro ziddiyat soluvchi, intrigalar keltirib chiqaruvchi turli xil toifalar albatta bo'lgan va mana shunday qora kuchlarning ta'siri tufayli shu aka-ukalar o'rtasida ziddiyatlar yuzaga kelgan. Otabek aka, yana bir jihatni e'tirof etish kerakki, Zahiriddin Muhammad Bobur juda salohiyatli jangchi, sarkarda bo'lganligi haqida yoziladi va jang san'ati alohida e'tirof etiladi tarix kitoblarida, to'g'rimi? Endi bu ham Sohibqironga xos bo'lgan jihatlardan biri. Aynan o'sha uslublarni yaxshi o'zlashtirgan deyiladi, to'g'rimi? Bu keyin farzandlariga meros bo'la oldim mana shu jihatlar. To'g'ri. Shu so'zingizni batafsilroq bir isbot tarzida, masalan, Zahiriddin Muhammad Bobur Sohibqiron Amir Temurning 5-chi avlodi hisoblanadi. Endi albatta katta bobosi Sohibqiron Amir Temur Mironshoh Mirzo va uni o'g'li kim? Abu Said, Sulton Abu Said Mirzo. Ma'lumki, Temuriylar tarixida demak, Zahiriddin Muhammad Boburning katta bobosi bu endi bu. Sulton Abu Said Mirzo endi o'ziga xos tarzdagi
Amir Temur'dan keyin mamlakatni, ya'ni ham Xorasonni, ham Movarounnahrni bitta qo'lda ushlab turishga muvaffaq bo'lib olgan va ma'lum darajada shu katta bobosidan qolgan mamlakatni birlashtirishga harakat qilgan salohiyatli sarkardalardan biri. Bu jihat keyinchalik uning o'g'li Umar Shahga emas, Bobur Mirzoga ham o'tdi. Ya'ni orada ikki davlat Amir Temurdan keyin Umar Shayx Mirzo, Muhammad Sultan Mirzo, Muhammad Sultan Mirzoning o'g'li Abu Said Mirzo hali ikki davlat qoldirib Boburga o'tyapti-da. Va qiziq tomoni bu Boburdagi bu salohiyat, ya'ni sarkardalik, yuksak salohiyat nimagadir o'g'li Humoyun Mirzoga o'tmaydi. Aksincha Humoyun Mirzoning o'g'li Jaloliddin Muhammad Akbarga o'tadi, Akbar shohga. Keyinchalik vaqt biroz yana 3ta avlodlar o'tgandan keyin endi Aurangzebga o'tadi keyinchalik. Ya'ni bu biroz avlod o'rtada qoldirib, hamma avlodlarda bu mujassam bo'lishga harakat qilgan, lekin yuqorida sanalganimiz bu Boburiylarda bu yuqoriroq va tarixda iz qoldirarli darajada muhim ahamiyat kasb etgan. O'sha paytda barcha farzandlar tarbiyasida ayniqsa hukmdorlar farzandlar tarbiyasi bu juda kerakli bo'lganda, bu bir fan, bir saboq bo'lganda katta ulkan. Harbiy ta'lim uchun bir manbalar ham yozma manbalar ham yetib kelgan bo'lsa kerak ular. Harbiy ta'lim avloddan avlodga deymanda. Bu harbiy ta'lim maxsus fan deymizmi, tarbiya vositasi deymizmi, mashg'ulot deymizmi, alohida Temuriylarda maxsus an'ana tarzida bu mujassam bo'lgan, davom etgan. Masalan, Boburning o'zi 12 yoshda podshoh bo'ldi. Shunchaki yosh bola o'tirib qoldi emas. Bobur 12 yoshda uncha-muncha yosh yigitlar, hatto 20-30 yoshda egallashi murakkab bo'lgan juda ko'p sohalarni egallab qo'ygan edi. Boburga maxsus ravishda o'zining davrini juda ko'plab ulamolari, taniqli olimlari va shu bilan birga yaxshi askariy salohiyatga ega mutaxassislar biriktirilib, Bobur bilan mashg'ulotlar o'tkazilgan. Bu Boburni tarbiyasida ko'ringan. Boburni o'zi ham shu an'anani davom ettirib, keyinchalik farzandlariga shuni meros qilib qoldirgan. Endi Boburni o'zini yana yo'qotayotganimizdek tarixda yo'q bo'lib ketgan va hozirgacha topilmayotgan musiqa risolasidek yana bitta harf risolasi haqida ham ayrim qaydlar bor. Lekin afsuski, mana shu mutabar muhim manba ham topilgan emas. Lekin shunday asar yozishga qodir ekanligiga dalillar aynan uni vaqoyisida, ya'ni Boburnoma sahifalarida mujassam. Masalan, jang taktikasini qanday qo'llash, o'zini avval jang olib borgan, masalan, Muhammad Shayboniy xon bilan bo'lgan janglardagi tajribalardan xulosa qilgan holda, masalan, Hindiston fathlarida, Hindistondagi katta janglarda ikkita katta jang o'tkazgan bilasiz. Mana shu janglarda shularni qo'llay olishi yoki bo'lmasa jangning situatsiyasidan, holatdan kelib chiqqan holda birdaniga burilish yasay olish darajasida salohiyatga ega bo'lganligi yoki masalan raqibning quvvatini, qudratini askariy tizimdagi o'ziga xos ichki va tashqi unsurlarni hisobga olgan holda turli xil taktik mashg'ulotlarni o'tkaza olishi yoki masalan Boburdagi bu novatorlik tomonlari, yangi texnologiyaga qattiq qiziqishi, harbiy texnikani keltirishi, masalan, shu Hindistondagi ketma-ket katta muvaffaqiyatlarni omillaridan biri sifatida shu to'pni birinchi marta artilleriyani munosib ravishda raqibga qarshi qo'llay olganligi, hattoki Ibrohim Lodiyning 100 mingdan oshiq qo'shini bo'lsa ham, uni qo'shini 12 ming atrofida bo'lsa ham, Boburni yengganligi sabablardan biri sifatida ko'rsatiladi. Chunki bilasiz, u paytda eng dunyodagi qudratli armiyalardan biri bu Usmonli Turk armiyasi edi. Bu Usmonlilar bilan juda ham yaxshi aloqada bo'ladi. Dastlab Yavuz Sultan Salim Turk sultoni, keyinchalik uning o'g'li Sultan Sulaymon bilan ham va o'zi va farzandlarini o'rtasida yaxshi diplomatik aloqalar o'rnatilgan va albatta shu bilan birga ularning raqibi hisoblangan Eron hukmdorlar, ya'ni Safaviylar vakillari bilan ham yaxshi munosabatda bo'lgan. Ya'ni Bobur nafaqat jang maydonida, balki tarix sahnasida, siyosat olamida ham yaxshi diplomat bo'lgan. Munosib ravishda o'zini aloqalarini qo'ya olgan.
Bobur hattoki keyinchalik mamlakatdan ketishiga sababchi bo'lgan Shayboniylarni ham diplomatik aloqa qiladigan mamlakatlar safiga qo'shganligi, ya'ni Hindistonda juda ham katta fath munosabati bilan ba'zim uyushtirganda Bobur-Nahrdan alohida mehmonlarni chaqirishi va o'zining asarlarida bir necha bor Samarqand o'sha paytda hukmdori bo'lib turgan Po'lat sultonni zikr etishi, Po'lat sultonga bir qancha hadiyalar jo'natishi, bular albatta Bobur fe'lidagi Boburni o'ziga xos ravishdagi shaxsiyatdagi betakror jihatlar, dushmanni ham kechira olish, dushmanni ham keyinchalik o'ziga do'st qila olish kabi xususiyatlar mujassam ekanligi. Endi harbiy mahorati endi shubhasiz yuqorida aytganimizdek, Bobur garchi juda yosh bo'lsa ham, masalan Shayboniy xon bilan bir necha bor to'qnash kelgan, yutqizgan ham, yutgan ham Shayboniy xonni o'zi ham buni e'tirof etadi. Hattoki shu Samarqandni ikkinchi qatla olishga muvaffaq bo'lganda aynan Shayboniyda va Shayboniyda askarlarni shahardan quvib chiqarishga muvaffaq bo'la olgan va 8 oy Samarqandni mudofaasi bilan shug'ullanib ushlab turgan. Lekin afsuski ocharchilik tufayli bu yerda qish kep bo'ladi, xalq qiynaladi, o'zi qiynaladi, majbur bo'ladi shahardan chiqib ketishga. Va mana shu kabi omillar biroz o'sha paytda Boburni yosh Bobur Mirzoni keyinchalik nihoyatda tajribali, katta irodaga ega va bemalol harbiy strategiyalarni amalga oshiradigan qo'mondon sifatida shakllantirdi. Va tabiiy ravishda biz endi Hindistonda 12 ming qo'shin bilan oldi, u 100 ming qo'shin yengdi deymiz. Aslida ulkan tajriba ortda turgan. Juda katta bu tajribalar, bu yerda juda katta bir taktik mashg'ulotlardan tashqari bu yerda muhim faktor ham bor. Ya'ni tarix ilmi bilan shug'ullangan mutaxassislar yaxshi bilishadiki, 12 ming qo'shin degani bu 12 mingta askar degani emas. Bu bor yo'g'i mana 6000 tasi askar bo'ladi xolos. Qolgan qismi qo'shin orti kishilari bo'ladi. Ya'ni qo'shinga xizmat qiluvchilar, ularning ahli ayoli, oshpazlardan tortib, ustalardan tortib, qurol aslaha yashovchi shaxslargacha, hunarmandlargacha o'zi bilan olib yurgan. Mana shular bilan qo'shib 12 mingta. Endi demak, tasavvur qiling, Bobur bor yo'g'i 6000, 7000 odam bilan bu yordamchilardan tashqari yengishga muvaffaq bo'lgan. Yengganda ham Boburda ajoyib yana aravalarni o'zaro bir-biriga bog'lab turib, fillarga hujum qilish, fillarni cho'chitish, masalan, Ibrohim Lodiyda qo'shinda yoki masalan to'p orqali chekin qo'shinni orqaga chekintira olish. Bu kabi juda harbiy taktik mashg'ulotlar Boburni strateg sifatida, qo'mondon sifatida juda ham mukammal o'zlashtira olganligini ko'rsatadi. Bu jihatlarni ma'lum ma'noda Humoyun Mirzoxon davom ettirishga harakat qildi va bir nechta janglarda u ham g'olibligini qo'lga kiritdi. Lekin afsuski uni tabiatdagi ozgina maishatga berilish, ozgina muvaffaqiyatdan juda ham xursand bo'lib ketish kabi jihatlar g'alabalarni oxirigacha olib bormadi. Endi bu borada oldingi suhbatlarimizda ham gaplashganmiz. Lekin uning o'g'li Jaloliddin Muhammad Akbar endi butunlay boshqa olam. 50 yildan oshiq Hindistonni boshqargan va Hindistonni haqiqatdan ham kengaytirib imperiya holiga keltira olgan. O'tabek, bilasizmi, hozirgi kunda jimgina so'zlaydigan bitta omil borda, Bobur va Boburiylar haqida. Bu ham bo'lsa bugun Hindistonga borgan odam ko'ziga tushadigan o'sha guvoh bo'ladigan majmualar, qadimiy jimgina so'zlaydi, to'g'ri emasmi? Albatta. Sizning gapingizni bir isbot shundaki, Hindiston tarixi 5000 yildan oshiq bo'lsa, Hind tarixchilar ham bir majoziy ma'noda bir chiroyli qilib o'xshatishadi. Hind tarixini 5000 yillik Hindiston tarixini bir juda ham katta marjonga o'xshatishadi. Shu 5000 yillik marjon deyishadi. Juda ham chiroyli durlar, javohirga to'la marjon. Lekin aynan mana shu 5000 yillik tarixda 353 yilgina Boburiylar, ya'ni ular Great Mughal deydi, ya'ni Buyuk Mo'g'ullar imperiyasi boshqargan yillar. Aynan mana shu marjonlar shodasidagi eng shohona marjon deb e'tirof etishadi. Shubhasiz mana shu 300 yil mobaynida qurilgan inshootlarni o'zi yo'q. Ayniqsa maqbaralar, masjidlar, madrasalar, majmualar bular shubhasiz Hind me'morchiligining yuksak namunasi va dunyo buni e'tirof etib turibdi va hanuzgacha masalan deylik Hindiston deganda birinchi o'rinda Toj Mahal ko'zga ko'rinadi yoki Agradagi Qizil qala yoki masalan Humoyunning maqbarasi, tosh qalalar, bularning har bittasi o'ziga xos ravishda unikal bir go'zallikka ega, noyob arxitektura obidasi hisoblanadi va bularning hattoki Toj Mahal bilasiz dunyoning 7 mo'jizasi qatoridan o'rin olgan.
Endi bunda biz faxrlanadigan tomonimiz shu aytganingizdek bizning ajdodlarimizni izi borligi bizga buni faxr iftixor tuyg'usini paydo qiladi. Bir o'sha Samarqanddagi o'sha ko'hna minoralarda bir nusxalarga o'xshash jihatlar ko'pda sezilib turadi-da. Bir sharqonalik me'morlar olib kelganda, ha, o'sha sintez qilingan. Hind va Movarounnahr me'morchiligi arxitekturasida sintez qilingan uslublar bor. Bobur Mirzo qisqa umr ko'rdi. Lekin juda katta ulkan ishlarni boshida turdi, amalga oshirdi. Endi aytingchi, umuman u o'z maqsadiga erisha oldimi? Qaysidir ma'noda erishdi deb ayta olamizmi? Zahiriddin Muhammad Bobur qoldirgan merosga boqadigan bo'lsak, uni salmog'iga, ahamiyatiga mana 500 yildan oshiq vaqt mobaynida shu dunyodagi afkor ommaga ilm aqliga xizmat qilayotganligini hisobga olsak, Bobur o'zini missiyasini bajara oldi. Bobur ham tarixiy shaxs sifatida, shu bilan birga olim sifatida, adib sifatida, ijodkor sifatida juda ko'plab insonlarning qalbidan, shuuridan o'rin olgan. Eng kamida mana yurtimizdagi Bobur shunosi bilan bog'liq bo'lgan jihatlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak ham, Boburning asarlari bizga nafaqat bu bir badiiy asar sifatida, balki bu bizga nihoyatda mu'tabar adabiy yozma yodgorlik sifatida ham qadrli. Chunki masalan, men mutaxassis sifatida bemalol ayta olaman, Bobur Mirzoning Boburnoma, ya'ni asl nomi Vaqoi, shu Vaqoisidagi uslubda yozilgan, ajoyib til taqdim etilgan bunday mukammal asar namunasi hozirgi o'zbek adabiy tilimizga eng yaqin yozma yodgorlikdan biri hisoblanadi. Chunki hamo o'qing, ozgina diqqat qilinsa bo'ldi. So'z jumlalar qurilishi, birikimlar, ifodalar hammasi hamon deyarlik Boburning o'zi tili bilan aytganda Andijon shevasida bitilgan turkiydagi asardir u. Uni hech bir shubhasiz har bitta zamondosh kitobxonimiz ozgina diqqat qilsa bemalol anglay olishi mumkin. Biz aytmoqchi bo'lganimiz uzoq o'tmishdagi murakkab bo'lgan shaxsiyat haqida gapiryapmiz. Lekin shu bilan birga uzoq o'tmishdagi nihoyatda bizga yaqin bo'lgan asar haqida gaplashyapmiz. Boburning ijodkor sifatidagi missiyasi ham juda ham mo'tabar va juda ham qadrli. Chunki o'zbek adabiyotining eng yorqin adabiy yozma yodgorliklaridan biri shubhasiz bu Boburnoma va uni she'riyati. Boburning she'rlarini o'zi betimsol. Bir narsaga men doim hayron qolaman. Hazrat Alisher Navoiydan keyin adabiyot maydonida chiqish va Navoiydan keyin o'ziga munosib va o'ziga xos tarzda so'z ayta olish uncha-muncha odamni qo'ldan kelmasdi. Bobur Mirzo shuni uddasidan chiqdi. Mutaxassislarning ham e'tirofiga ko'ra, Bobur Mirzoning she'riy uslubi, ijodiy uslubi Navoiynikidan butkul farq qiladi. Bayoni ham farq qiladi. Va o'zini betakror mana shunaqangi jozibador uslubini Hazrat Navoiy qo'yib ketgan eng yaqin, yorqin va yuqori uslub darajasida o'zinikini yarata oldi. Ya'ni biz shubhasiz Hazrat Navoiyni pog'onasidan so'ngra biz Boburni albatta e'tirof etamiz va Boburni eng sevimli, eng yaqin ijodkor sifatida qadrlaymiz. Ya'ni uni qurgan saltanatdan bahramand ko'rmagan bo'lsak ham, lekin Boburni ijodiy saltanatidan, she'riyat mamlakatdan doim bahramandmiz. Chunki biz Bobur so'zlashadigan so'zda gaplashamiz, Bobur fikrlagan tilda fikrlaymiz, Bobur o'ylagan narsa haqida bemalol o'qib yozma qilamiz. Sababi bizga eng yaqin til, eng yaqin uslub. Juda yaxshi. Bugunga kelib Boburshunoslik nafaqat yurtimizda, balki jahonda rivojlanyapti-da. Men Boburshunos olimlar yetishib chiqyapti. Boburshunoslar oldida juda ham katta ulkan bir vazifalar turibdi, to'g'ri emasmi? Albatta. Qolaversa, bu yil yurtimizda Zahiriddin Muhammad Bobur tavallining 540 yilligi keng nishonlanyapti. Xabarimiz bor, yaqinda Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetida shu munosabat bilan katta tadbir bo'lib o'tdi. Unda siz ham ishtirok etgan ekansiz. Keling, tafsilotlar bilan o'rtoqlashsangiz. Haqiqatan ham prezidentimizning maxsus tegishli farmonlari bilan Zahiriddin Muhammad Boburning 540 yillik tavallud sanasi munosib nishonlanishi mamlakat miqyosida, jahon miqyosida oshirilyapti. O'sha paytdayoq biz shunday bir yaxshi prezidentning qaroridan, prezidentning alohida e'tiboridan minnatdor bo'lganmiz, xursand bo'lganimiz. Bu maxsus bu tarixiy qaror edi. Sababi ko'zda turgan maqsad vazifalar orasida nafaqat bir yil mobaynida, umuman bundan keyin Boburshunoslik
tizimli ilmiy tarzda prinsipial holatda amalga oshirilishi kuzatilgan edi. Shulardan biri Zahiriddin Muhammad Bobur faoliyatiga bag'ishlangan xalqaro miqyosdagi kongresslar, simpoziumlar, konferensiyalar, anjumanlarning bo'lishi. Shulardan biri yaqindagina mana Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida bo'lib o'tdi. Juda ko'plab mamlakatlardan yetakchi olimlar, mutaxassislar kelishdi. O'zbekistondagi katta olimlar o'zlarining manzaralari bilan qatnashdi, taassurotlar almashildi. Bu juda ham yaxshi. Xursand bo'lamiz. Bunday fikr almashishdan, manbalarni o'rganishimizdan va xorijdagi shu bizni ajdodimizga oid bo'lgan tadqiqotlarni ular ham bajonidil davom ettirayotganligidan, e'tirof etilayotganligidan bu kishida albatta qalbida surur bag'ishlaydi. Endi aytiladiki, yutuqlar o'zimizga kamchi, lekin shu bilan birga shu konferensiya jarayonida bir narsa meni ajablantirdi. Faqat o'zim ekansam, boshqa men qator mutaxassislarga ham aksar kelgan xorijli mutaxassislarning ma'ruzalari ochig'ini aytaman. Masalan, shu Bobur Mirzoni ijodi bilan chuqur shug'ullangan maslamiz kabi uzoq yillar shug'ul mutaxassislar uchun yangilik emas. To'g'risida. Xorijliklar aytayotgan fikr. Masalan, men bir nechta ma'ruzalarni eshitdim. Yangilik bir narsa olmadim. Bizda bir ta'ajjubli jihat paydo bo'ldiki, xorij mutaxassislari O'zbekistonda Boburshunoslik bo'yicha amalga oshirilgan ko'plab tadqiqotlardan bexabar ekanlar. Bu yerda juda ham katta omil bor. Bu yani, olimlarimiz ildamlagan ancha. Biz bu borada ancha oldilar ekanmiz. Biz allaqachon kashf qilgan, bizga ma'lum bo'lgan, ilmiy jihatdan menga nuqta qo'yilgan masalalar haqida ular gapirayotishibdi. Hattoki biz Boburshunoslikda 60-70 yillar davridagi masalalarni gapirayotishibdi-da. Lekin biz bu yerda bu muhim masala aytmoqchi bo'lganim til masalasi. O'sha paytda juda ko'p tadqiqotlar o'zbek tilida yaratilganda, shular rus tilida, ingliz tilida, boshqa jahondagi xorij tillarga tarjima qilinib, masalan, ularga ma'lum bo'lganda, ular buni bilishardi deb o'ylab qoldim va achinib ketdim. Demak, biz jahon bilan hamnafas, hamqadam bo'lib, o'zbek olimlarining ishlarini munosib tarzda taqdim eta olish ham kerak ekanda. Ularga ko'rsatib ham olish kerak ekan. Sababi ular yangitdan kashf qilib yotishibdi-da. Bu yer masalan Bobur lirikasi bilan bog'liq masalalar, Bobur asarlari bilan bog'liq masalalar. Masalan, bir rossiyalik tadqiqotchi shaxshnos ma'ruza qilyapti Boburning kulliyoti bilan bog'liq bo'lgan masalalar. Bu masalan allaqachon 2005-2006 yillarda ustoz Saidbek Hasanov tomonidan Bobur kulliyotiga oid juda tadqiqot e'lon qilib bo'lindi. U allaqachon uni tarkibi, tuzilishi, u yerdagi qo'lyozmani nechinchi yilda aynan ko'chilganligi doir domla o'zini asosli fikrlarini mutaxassis sifatida ta'kidlab, asoslar isbotlab berib bo'lgan. Lekin bu ma'ruza va domlaning chiqishlari o'zbek tilida bo'lgani uchun O'zbekiston darajasida qolib ketganligiga ishonch hosil qildim. Ular hali ham o'sha avvalgi olimlarning taxminiy gumon fikrlarini olg'a surib aytishyapti. Demak, biz shunday bir fikrga kelib qolyapmizki, o'zbek olimlarining o'ziga xos ravishda qo'lga kiritgan yutuqlarini targ'ib, tashviq, hattoki reklama qilishimiz ham kerak ekan. Shu ma'noda Zahiriddin Muhammad Bobur ensiklopediyasining yuzaga kelganligi va uni hozirgi kunda inglizchaga va ruschaga qilinayotgan tarjimasi bu juda ham olamshumul katta natija ekanligiga amin bo'ldim. Men o'zim ham endi Bobur ijodi bo'yicha yozayotgan asarlarimni inglizcha, eng kamida ruscha xorijiy ilmiy nashrlarda berishga harakat qilyapman. Boshqa olimlarimiz ham shunday. Chunki shuni taqdim qilib borilmasa, bular bizning ishlarimizdan bexabar. Chunki fan texnika ilgarilab ketdi, Oktyabrjon, bilasiz. Bu borada ham katta ishlar boshlanib yuborildi. Bu borada juda katta ishlar qilinyapti. Alohida platforma qilinyapti. Hozir mutaxassislar bu borada juda katta ishlar amalga oshirishyapti. Mana shu ishlarning tizimli tarzda qo'lgan. Bular hammasi yuqorida aytganimizdek prezidentimizning o'sha qarori asosida. Qarorda bular hammasi belgilangan. Endi bu ketma-ket mana Boburning maslash Bobur nomi asari juda ko'p tillarga tarjima qilganiga o'zimizning qardoshlarimiz Qoraqalpoqchaga qilinmagan ekan. Mana hozir o'sha Qoraqalpoqcha tarjimasi ustida ishlanyapti. Mana oxirgi haftada yaxshi tarjimalardan biri mana italyanchaga qilingan tarjima Italiyada Rimda nashr bo'ldi va katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Umuman Boburshunoslikda biz bir qaraganimizda hozirgi kundagi filologiya tarix sohasidagi eng ilg'or yo'nalishlardan biri shubhasiz.
va ayniqsa xorijga chiqayotgan yo'nalishlardan biri. Otabek aka, mana shuncha qilinayotgan, bajarilayotgan ishlar haqida gaplashyapmiz. Albatta, bu tadbirlar, bu ishlar bejiz emas. To'g'ri emasmi? Keling, shu o'rinda Zahiriddin Muhammad Bobur bilan Boburiylar ijod faoliyatini bugungi kun uchun ahamiyati xususida ham gaplashsak-da, dunyoda har bitta millat, har bitta xalq o'zini tuta bilishi, o'zini ushlab qolishi uchun xohlaydimi, yo'qmi? Uzoq o'tmishdagi ajdodlarining merosiga tayanadi. Bizni ham tayanishimiz mumkin bo'ladigan tayanish nuqtalarimiz va juda kuchli ilmiy quvvatga ega bo'lgan va dunyo tamadduniga munosib hissa qo'shgan ajdodlarimiz boshlaridan biri shubhasiz Zahiriddin Muhammad Bobur va Boburning ilmiy ijodiy merosi nafaqat o'tmishimizda, hozirgi va kelajagimizga ham xizmat qilishi kerak. Shu masalalarni ko'zda tutgan holda Boburdek unikal har jihatdan bir o'rnak olsa bo'ladigan bir shaxsiyatni tarbiyalagan xalq ekanmiz. Bobur ijodiyotini har bir jihatlarini, qora nuqtalarini eng mayda detallargacha o'rganib borsak, shubhasiz u yoki bu faktlar, muhim bir jihatlar, dalillar hayotimizda, ilmimizda, amalga oshayotgan ishlarimizda shubhasiz yordamchi bo'ladi. Yoki bo'lmasam yuqorida aytganimizdek, Boburning adabiy merosi, Boburning til bo'yicha qilgan ishlari ham bizga juda ham katta dastur amal bo'lishi mumkin. Va Bobur qoldirgan bu merosni nafaqat asrab avaylash, balki hozirgi kunimizga tatbiq qilish nuqtai nazardan ham bu juda ham kerakli. Endi Boburni hozir dunyo olimlarini o'rganayotganligini siyosat nuqtai nazardan ham bizga faqatgina xursandchilik emas, bizga shu bilan birga Bobur kabi bo'lishga, Bobur kabi yetuk shaxslar yana chiqishga umid paydo qiladi va uni asarlari tufayli biz endi dunyoda mana shunday ajdodlarning avlodi biz degan tushunchani, fikrni uyg'otib va shu asosda dunyoga yuzlanmoqdamiz va mana shu qo'yilgan masalalar Bobur ijodiy merosining doimiy ravishda kun tartibida ekanligini va buni kechiktirmasdan mana shu davlat miqyosida amalga oshirilganligi ayni haqiqat va ayni to'g'ri va adolatli ish bo'lganligini ham ko'ramiz. Va bu o'ylaymanki, tez fursatlarda hech qancha vaqtlar o'tmasdan o'zini ijobiy samarasini albatta beradi. Otabek aka, samimiy suhbat, qimmatli ma'lumotlar uchun sizga katta rahmat. Sizning kelgusi ijodiy ilmiy faoliyatingizda omadlar tilab qolamiz. Siz bilan yana shu kabi mavzularda suhbatlashish niyat qilib qolamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bilan suhbatda adabiyotshunos olim Otabek Jo'raboyev bo'ldilar. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.